보세요. 맙시 불결이고 원래 김해들 우를 보세요. 그런 오십 개래네. 맙시 영어 어떡하든. 어디 불러서요 올랜 게 어때? 간이 깼지. 어제 이차 일단 불도 벌매만. 감이 아프면서. 아흐만. 텔레폰이나 텔레폰 거세 볼라는? 마일라. 야스 텔레폰 아부. 예, 예. 오다. 계속 이렇게 잠수. Telefonumni qaytib ber. Nima xohlaysan? Bu yoqqa. Aha. Ahmoqlikmi? Nimaga qulaysan meni? Menga telefonim kerak. Telefonumni qaytib ber. Meni boshqa telefonim yo'q. Bo'ldi, telefoningni umidingiz. Qo'lingdagi pistoletni tashla, ahmoqlikmi? Nima sen jinnimisan? O'char chakkagini.